Surxondaryo viloyat soliq boshqarmasi Nexia o'rniga undan qariyb 3 barobar qimmat Equinox avtomashinasi xarid qildi. Moliya vazirligi boshqarma hujjatlarini soxtalashtirganini aytmoqda. Soliq qo'mitasi ichki tekshiruv boshladi. Karantin vaqtida davlat byudjetni qisqartirishga majbur bo'larkan mahalliy amaldorlar qimmat mashina olishdan to'xtamayapti. Moliya vazirligi matbuot xizmatining ma'lum qilishicha Surxondaryo viloyat soliq boshqarmasiga vazirlik tomonidan Nexia 3 avtomobilini sotib o'rniga yangi Nexia 3 olishga ruxsat berilgan. Surxondaryo viloyat g'aznachiligiga taqdim etilgan Moliya vazirligining yuqorida qayd etilgan 2020-yil 9-oktyabrdagi 8724 sonli xati o'zgartirilganligi, ya'ni Nexia 3 rusumli so'zlari chiqarilib, qalbakirlashtirilganligi aniqlandi, deyiladi Moliya vazirligi xabarida. Vazirlik bosh prokuraturaga Moliya vazirligining javob xatiga o'zgartirish kiritgan mansabdor shaxslarga nisbatan chora ko'rishni so'rab murojaat yo'lladi. Davlat soliq qo'mitasi holat yuzasidan ichki tekshiruv boshlagan. Uzauto Motors saytida Nexia 3 ning eng qimmat varianti 109 million so'mga, Equinox esa 349 million so'mga sotilayotganini ko'rish mumkin. Ushbu xabar davlat xarid portaliga qo'yilgan ochiq ma'lumotlar asosida jamoatchilikka oshkor bo'lgan. Ushbu saytni kuzatib borayotgan blogerlarning hisobotlaridan pandemiya davrida hokimlar va boshqa davlat idoralari rahbarlari o'zlariga hamda mulozimlariga qimmat mashinalar sotib olishdan to'xtamaganligini ko'rish mumkin. Yangi tashkil qilingan pillachilik va qorako'lchilikni rivojlantirish qo'mitasi 795 million so'mga bitta Tahoe, 635,5 million so'mga ikkita Malibu hamda 115 million so'mga esa Lacetti xarid qilgan. Davlat tashkiloti mazkur mashinalar uchun jami 1,5 milliard so'm sarflagan, deb yozadi Davletov.uz kanali. Namangan viloyati hokimligi byudjet mablag'lari hisobidan shu yilning iyul oyida 1 milliard 579 million so'mga Toyota avtomobilini hamda sentyabr oyida qariyb 400 million so'mga Trailblazer rusumli avtomobil xarid qilgan. Denov tumani hokimligi karantin kuchaytirilgan paytda 2020-yilning iyulida 398 million so'mga Trailblazer, 124,5 million so'mga Lacetti hamda 87 million so'mga Nexia 3 xarid qilgan. Jizzax viloyati Zardor tumani hokimligi sentyabr oyi yakuni bo'yicha tuman byudjetidan orttirilgan 1 milliard 327 million so'm mablag'ining 27%iga shu yilning avgust oyida tayinlangan Zafar Roziyevga Trailblazer mashinasi olishga sarflagan. Avtomobil hokimga 370 million so'mga tushgan. Hukumat karantin sabab bu yilgi byudjetni 1.9 trillion so'mga qisqartirishga majbur bo'lgan bir vaqtda mulozimlar nima sababdan qimmat mashina olyapti, degan savol paydo bo'lgan. Rasmiylar aksar holatda ushbu xabarlarga munosabat bildirmaydi. Zarbdor tuman hokimi Zafar Roziyev kasalxonada davolanayotgani bois uning o'rinbosari Alisher Erjigitov Jizzax telekanaliga qimmat mashina olinishini shunday izohlagan. Hokimiyatda ehtiyoj bor edi, bitta o'rinbosarga, mahalla bo'yicha o'rinbosarga xizmat mashinasi yo'q edi. Ajratilgan mablag'ni ozroq qo'shgan holda xizmat mashinasi qo'shimcha olindi. Hokim minib yurgan Captiva avtomashinasi ta'mirdan chiqarilib, birinchi o'rinbosarga, mahalla bo'yicha o'rinbosarga, birinchi o'rinbosarga anoqdagi Lacetti avtomashinasi ta'mirlab berildi. 2020-yil uchun O'zbekiston Respublikasining davlat byudjeti to'g'risidagi qonunning 20-moddasida tuman va shaharlarning qo'shimcha byudjet mablag'lari birinchi navbatda ijtimoiy soha muassasalarining moddiy texnika bazasini mustahkamlashga yo'naltirish maqsadida qabul qilinishi ko'rsatilgan. BBC Moliya vazirligiga ushbu xaridlar maqsadli sarflanayotgani qanchalik nazorat qilinishini so'rab murojaat yo'lladi.